media nima va media savodxonlikka erishish nima uchun ahamiyatli ekanligi haqida gaplashamiz. Kunning har soatida juda ko'p ma'lumotlar va yangiliklar bizni bombardimon qilmoqda. Sog'liqni saqlash, ta'lim va ijtimoiy muammolardan tortib, dunyoning boshqa qismida yashaydigan Facebookdagi do'stingizning kayfiyatigacha ma'lumotlar yog'ilib keladi. Xo'sh, media nima? Media bu biz qabul qilayotgan barcha axborotlarga nisbatan aytiladi. Bu yangilik bo'lsin yoki reklama, film, qo'shiqlar, ijtimoiy tarmoqlardagi postlar, hatto siz har kuni sotib oladigan shokoladingiz ustidagi gul qog'oz ham media hisoblanadi va bizga axborot beradi. Qabul qiladigan axborotlarimizning ba'zilari hayotimizni yaxshilash uchun xizmat qiladi. Ammo axborotlarning haddan ziyod ko'pligi ularni filtr qilishni qiyinlashtiradi. Noto'g'ri ma'lumotlar esa bizga va yaqinlarimizga katta zarar yetkazishi mumkin. Qabul qilayotgan axborotlarimizni foydali va foydasizga, ishonchli va soxtaga ajrata olish qobiliyatini shakllantirishda media savodxonlik muhim ahamiyatga ega. Yana ham aniqroq tushuntiradigan bo'lsak, quyida sanaladigan sabablar tufayli biz axborotlarga endilikda boshqacha ko'z bilan qarashni o'rganishimiz kerak. Hozirgi axborot asri bizga 4 ta muhim masalani ro'para qilmoqda. Birinchidan, har kuni bizni to'ldirib turadigan ma'lumotlar miqdori ko'pligidir. Bu ishonchli ma'lumotlarni soxtalaridan ajratishni qiyinlashtirmoqda. Ikkinchidan, yangi aloqa texnologiyalari bizga ishonchli bo'lib ko'rinadigan, ammo unday bo'lmagan kontentni yaratishga, so'ngra ularni shiddat bilan yoyishga imkon bermoqda. Uchinchidan, tezlik va aniqlik o'rtasidagi ziddiyat. Tezlik oshgan sayin aniqlik yo'qolmoqda. So'nggi 4-muammo esa internet va ijtimoiy tarmoqlar bizning qiziqishlarimiz va istaklarimizni qo'llab-quvvatlagan ma'lumotlarni taqdim etadi. Buning natijasida biz o'z qobig'imizga o'ralib boshlaymiz. Smartfonlar kabi so'nggi texnologiyalar jamiyatimizni tubdan o'zgartirib yubordi. Ular internetga kirish imkoni bo'lgan har bir insonga butun dunyo bo'ylab boshqalar bilan ma'lumot almashish imkoniyatini yaratmoqda. Ular insoniyat bilimlariga juda katta hissa qo'shdi. Ammo katta qudrat, katta mas'uliyat bilan keladi. Sog'lom fuqarolik jamiyati jamoatchilik aniq va to'g'ri ma'lumotlarga ega bo'lgan taqdirdagina mavjud bo'lishi mumkin. Insonlarda axborotga nisbatan immunitetning pastligi ularni osonlik bilan yo'ldan adashtirish imkonini beradi. Aloqa texnologiyalari rivojlanib borar ekan, biz o'zimizda yangi savodxonlik va tanqidiy fikrlash ko'nikmalarini rivojlantirib